Aka, assalomu alaykum. Ey, va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsiz. Yaxshimisan? Rahmat, Allohga shukr, yaxshimisiz. Yaxshi kelding o'qishlardan. Rahmat. Bo'yotdim ishlaring. Rahmat aka. Qanday qilib ketyapti? Zo'r. Aka, bugun o'qishda inshoo yozish bo'ldi. Men anu yaxshi tadbirkor bo'lish haqida bir inshoo yozdim-da. Endi sizga savolim bor edi. Yaxshi tadbirkor qanaqa bo'ladi o'zi aka? Ho'p, yaxshi savol berildi. Yaxshi tadbirkor degani xo'sh Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamni Muhammad Amin deb bekorga nom berilmagan ekan. Muhammad Amin degani rostgo'y degan ma'noni bildirib, o'shaning uchun yaxshi tadbirkor bo'lish uchun ham avvalambor rost gapirish kerak. Halol bo'lish kerak. Har bir biznesda birovni haqqini yemaslik kerak. Sunnatga muvofiq har bir ishni qilsang, inshaalloh yaxshi tadbirkor bo'lasan.